İsmingizni qalbimda o'yib joylasam. Sevgimizni dildan yonib kuylasam. Har lahza muhabbat sharobin ichib. So'nggi nafasgacha sizni o'ylasam. Ishq nedir? Oshiqlik aslida nedir? Bilsangiz, muhabbat saroyi kengdir. Shohu gadoga ham u birdek tengdir. So'nggi nafasgacha sizni o'ylasam. Qo'llaringizni tutib, ko'zlaringiz ichra, mayin-mayin totli so'zlaringiz ichra, shu qoshu kipriklar sochlaringiz ichra, so'nggi nafasgacha sizni o'ylasam. Menday oshig'ingiz bor, omadingiz bordir. Dunyolarga havas qomatingiz bordir. Qalbimizda vafo baxtimiz bordir. So'nggi nafasgacha sizni o'ylasam. Ko'zimga ko'rinsa ajal sharpasi, oxiri yirtilsa umid pardasi, bir kuni tugasa oxir hammasi. So'nggi nafasgacha sizni o'ylasam. Bir kuni sinadi, umr kosadir. O'lim bir tomonga toshin bosadir. Oshiq ahad niyat qilib yozadir. So'nggi nafasgacha sizni o'ylasam.